Farg'ona viloyati yurtimizdagi boshqa biror viloyatga o'xshamaydi. Aslida hech bir hudud boshqa bir maskanni takrorlamaydi kuya, lekin Farg'onaning boshqa mintaqalarimizda uchramaydigan alohida jihati e'tiborimizni qaratdi. Viloyatda alohida tarixga, alohida shon-shuhratga ega bo'lgan tumanlar, katta-kichik shaharlar mavjud. Birovdan qayerdansiz deb so'rasa, men Farg'ona viloyatidanman deb emas, Qo'qondanman, Marg'ilondanman deb o'zini tanishtiradi. Xullas, Farg'ona viloyati bir necha qadim shaharlarni birlashtirgan hudud desak bo'ladi. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida biz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri ziyoratgohlari haqida so'z yuritishni maqsad qildik. Marg'ilon Farg'ona vodiysining janubiy qismida, Oloy tog'lari etagida joylashgan shahar. Unga yetib borish uchun Farg'ona shahridan bor yo'g'i 10-12 km shimolroq yursangiz bas. Marg'ilon to'g'risidagi dastlabki yozma ma'lumotlar 10-asrga taalluqli. O'sha davrlarda shahar Marg'inon deb atalgan va keyinchalik har ikki nomi ham ishlatilib kelingan. Marg'ilon nomining kelib chiqishi haqida aniq bir ma'lumot yo'q. Ayrim toponimistlar Marg' maysazor, o'tzordan kelib chiqqan deb taxmin qiladilar. Marg'ilon murg va yunon so'zlaridan degan mahalliy to'qima rivoyatlar ham bor. Tarixi Farg'ona qo'lyozma asarida yozilishicha, shaharga 883-yilda asos solingan. Lekin arxeologik topilmalar Marg'ilon o'rnida milodning boshlaridan aholi yashab kelayotganligini, 10-asrda u katta qishloq bo'lganligini, 11-12 asrlarda esa shaharga aylanganligini tasdiqlamoqda. Bartold Mo'g'ullar istilosi davrida Turkiston asarida Qoraxoniylar davrida ham Marg'ilon viloyatining bosh shahri hisoblanganligini qayd etgan. Boburnomada Marg'ilon Farg'onadagi 8 ta shahardan biri ekanligi, shaharning obodligi, shirin mevalari haqida so'z yuritilib, uning donai kalon deb ataluvchi anori va subhoniy navli o'riga maqtaladi. Shaharning qadimiy qismida o'tkazilgan arxeologik qazilmalar natijasida Marg'ilonga bundan 2000 yil avval asos solinganligi aniqlandi. Mahalliy ma'lumotlar bo'yicha shaharning 12 darvozasi bo'lgan. Buyuk Ipak yo'lida joylashgan Marg'ilon aholisi qadimdan atlas to'qish bilan shug'ullanib kelgan va shu tariqa uni jahonga mashhur qilgan. Marg'ilonning shoyi matolari Misr, Eron va Yunoniston Qashqar savdogarlari tomonidan ko'plab xarid qilingan. Shuningdek, Marg'ilonda do'ppi-do'zlik, misgarlik rivojlangan. Shaharda vaqti-vaqti bilan tanga ham zarb etilgan. Endi Marg'ilonning me'moriy yodgorliklaridan so'zlasak. Bu yerda Pir Siddiq majmui, Xo'ja Mag'iz maqbarasi, Chokar, Toronbozor masjidlari, Said Ahmad Xo'ja Eshon madrasasi va shu kabi obidalar saqlanib qolgan. Marg'ilonda buyuk alloma Burxoniddin Marg'inoniy yashab o'tgan. Siz tasvirda ko'rib turgan inshoot ayni shu zotning chillaxonasidir. Xo'sh, Burxoniddin Marg'inoniy kim bo'lgan va nima sababdan bu zot xalq orasida ulug'lanadi? Burxoniddin Marg'inoniy Sharq uyg'onish davri qomusiy olimlaridan, jahon madaniyati va ilm faniga qo'shgan hissasi butun dunyoda e'tirof etiladigan buyuk siymolardan biridir. Bu zot islom huquqshunosligi yo'lida qator kitoblar yozib, o'z zamonasini qimmatli risolalar bilan ta'minlagan. Marg'inoniyning Al-Hidoya asari boshqa asarlardan ko'ra bir muncha mashhurroq. Chillaxona so'zining kelib chiqishi 40 raqamiga bog'liq. Qadimda odamlar, asosan dindorlar, qalamkashlar biror asarni yod olish yoki yozib bitirish uchun kichikroq xonada 40 kun hech qayerga chiqmay, hech nimaga chalg'imay bir maqsad sari harakat qilganlar. Boshqacha aytganda, chillaxonada odamlar toki maqsadga erishgunlariga qadar diqqatni bir nuqtaga jamlab, o'zlarini tashqi dunyodan deyarli ayirishgan.
40 kun hech qayerga chiqmay o'tirish hozirgi turmush tarzimizga qanchalar to'g'ri kelishini o'ylab ko'rish kerak-u, lekin bir maqsad sari tinimsiz harakat qilish g'oyasi bugungi kunimizda ayni muddao bo'lar edi. Masalan, til o'rganish, imtihonlarga tayyorlanish, yangi romanlar, dostonlar yozishda, xullas eskilarning bilgani bilgan ekan. Bir xonadan Marg'inoning ham mana shunday kichikkina xonada o'tirib, o'zlarining fiqhga oid Al-Hidoya asarini yozganlar. Bu asar aslida bir necha qismli bo'lib, uning birinchi qismi ayni Marg'ilonda 13 yil mobaynida yozib tugatilgan. Qolgan qismi Samarqandda yozilgan deyiladi. Hidoya buyuk olimning 20 yildan ortiq davr mobaynida olib borgan nazariy amaliy tajribasi mahsuli bo'lib, mazkur asar bir necha asrlar davomida ko'p mamlakatlarda, jumladan Markaziy Osiyoda ham huquqshunoslikka doir eng asosiy manbalardan bo'lib kelgan. Islom huquqshunosligi asosida ish yuritiladigan musulmon mamlakatlari huquqshunosligida hozirgi kunda ham bu asardan keng foydalaniladi. Chillaxona Marg'ilon shahrining Yormadoz mahallasida qad rostlagan, lekin uning qurilgan o'rni tasodifan tanlanmagan. U Marg'ilonning yana bir qadimiy obidasi, Pir Siddiq maqbarasining shundoqini oldida qurilgan. Adabiyotlarda Pir Siddiq deb beriladigan bu obida aslida Pur Siddiq bo'lishi kerak deyishadi mutaxassislar. Sababi Pur qadimgi fors tilida o'g'il, avlod degan ma'nolarni anglatar ekan va bu yerda dafn etilgan ikki zot payg'ambarimiz xalifalardan bo'lmuş Abu Bakr Siddiqning nabiralari deyiladi. Bu peshtoximiz aslida 13 asrli tarixga ega. Ya'ni bular 8-asrda Makka mukarramadan tashrif buyurishgan. Hozir mana 21 asr bo'ladigan bo'lsa, o'rtadagi tafovut 13 asrli tarixga ega. Ya'ni bu zohlarning tarixlari nihoyatda uzun bo'lgani uchun hamda 1822 yili Qo'qon xoni Amir Umarxonning buyruqlari bilan bu zotni ulug'lash maqsadida mana shu maqbara qurdirilgan. Bu 1822 yili qurdirgan. Ungacha nihoyatda bir qabr holatida turgan edi. Maqbara qilinmagan qabr holatida edi. 2007 yili prezidentimizning tashabbuslari bilan hamma joylari boshqalardan ta'mirlanib, chiroyli mana shunaqa yaxshi holatga keltirildi. Hozir mana 7 yildirki mana chiroyli holatda faoliyat ko'rsatib kelyapti. Mana o'sha qabrlar Abu Bakr Siddiqning nabiralari bo'lmuş Shoh Jalil va u kishining singlisi Poshobibining so'nggi manzili. O'sha zotlar nihoyatda baquvvat bo'ylari uzun zotlar bo'lgani uchun qabrlar ham uzun qabrlar. Ya'ni bularda qabrlari 5 metrli qabr. Endi masalan, o'sha paytdagi zotlarda bo'ylari 2 metr, 2 metrdan baland bo'lgan. Endi shu bobolarimiz, ustozlarimizdan, tarixlardan olgan o'g'itlarimiz shuni ko'rsatadiki, haqiqatan ham o'sha davrdagi odamlar jindek bo'yli insonlar bo'lgan ekan. Shuning uchun ham qabrlarda bo'ylari uzun. Ulug' zotlar qabri atrofi katta mozorga aylangan. Bu yerni kaptarli mozor deydilar. Bunday deyishlariga sabab siz ko'rib turgan mana bu son sanoqsiz kaptarlar. Beozor qushlar bu yerda bir necha asrlardan buyon qishin yozin yashab kelishmoqda. Ular bu yerda shunchaki ko'payib qolishmagan deyishadi. Aytishlaricha, Abu Bakr Siddiq avlodlari bo'lmuş zotlar bu yerga o'zlari bilan bir necha kaptar olib kelgan ekanlar. Hozirgi kaptarlar o'sha qushlarning avlodi emish. Marg'ilonda ajoyib an'anaga duch keldik. Ziyoratga kelgan har qanday mehmon o'zi bilan bir hovuch bug'doy yoki jo'xori olib kelar ekan va ziyoratgohga kirayotib qushlarga rizq ulashar ekan. Har kuni kelib ziyorat etib ketadigan yuzlab yurtdoshlarimiz kaptarlarni rosa mehmon qilishadi. Chet mamlakatlardan masalan Amerika bo'ladimi, Yevropa bo'ladimi, Arab dunyosi bo'ladimi, Turkiya bo'ladimi, barcha yurtlardan chet el
sayyohlar ham kelib bu ziyoratgohlarimizni ziyorat qilishadilar. Haqiqatan ham bu ziyoratgohlarimizni ko'rishib nihoyatda yaxshi ta'sirotlarga ega bo'lgan holatda yurtimizni haqiga, elimizni haqiga hamda prezidentimizni haqlariga bular ham chiroyli bir yaxshi gaplarni mana kitoblarimizga yozib o'zlarini nimalarini yaxshilik gaplarini qoldirib ketishadilar mamnun bo'lganlari uchun. Haqiqatan ham bu biz eski obidalarimizga nihoyatda chet el turistlari nihoyatda qiziqishadi. Biz ham ularga chiroyli qilib bu tarixlarini tushunadigan darajada qilib tushuntirib beramiz. Pir Siddiq ziyoratgohi o'z-o'zidan bunday go'zal oshiyonga aylanib qolmagan. Bir necha yillar ilgari bu yerda juda katta qurilish rekonstruksiya ishlari olib borildi va ko'p sonli ziyoratchilar uchun sharoit yaratildi. Boshqacha aytganda, Pir Siddiq ziyoratgohi Marg'ilonning chinakam faxriga aylandi. Marg'ilonning yana bir tarixiy maskani bu mumtoz shoiramiz Jahon Otin Uvaysiyning uy-muzeyi. 1779-1845 yillarda yashab ijod etgan shoira 4 devorlik adabiy meros qoldirgan. Lekin ularning asl qo'lyozmalari topilmagan. Uvaysiy mumtoz o'zbek she'riyatining barcha janrlarida ijod qilgan. Navoiy, Fuzuliy va boshqalarning asarlariga muhammaslar bog'lagan. Shoiraning adabiy merosida 269 g'azal, 29 muhammas, 55 musaddas, 1 murabba, chiston, 3 doston va tugallanmagan 1 manzuma bor. Uvaysiy 65 yoshida Marg'ilon shahridagi o'z hovlisida vafot etgan. Sermahsul shoiraning so'nggi manzili aslida Childoqtaron qabristonida bo'lgan. Keyinchalik alohida ziyoratgoh tashkil etish maqsadida uy-muzeyga qabr xoki olib kelinib, ramziy qabr barpo etilgan. Atrofidagi qabrlar esa Uvaysiyning qarindosh urug'lariga tegishli degan taxmin bor. Uvaysiyni adabiyotshunoslar o'zbek ayollaridan chiqqan eng zabardast, serqirra ijodkor deb bilishadi. Lekin shoira ijodining katta qismi hali yetarlicha tahlil qilingani, o'rganilganicha yo'q. Shoira asarlarining xattotlar tomonidan ko'chirilgan nusxalari O'zbekiston Fanlar Akademiyasi va Andijon Davlat Universiteti kutubxonasida saqlanadi. Marg'ilon haqida, uning tarixiy obidalari haqida uzoq gapirsa bo'ladi. Ammo fikrimizcha har bir obida haqida alohida ko'rsatuvlar tayyorlagan ma'qul. Shunday ekan, Marg'ilonning boshqa obidalari haqida yana so'z yuritish nasib etsin deya niyat qildik va Pir Siddiq ziyoratgohidagi tilaklar daftariga o'z niyatlarimizni bitib qo'ydik. Shu taqlid Marg'ilon bilan xayrlashdik.